salom muxlislar ushbu videoda yaponiya haqida qiziqarli ma'lumotlar keltirilgan yaponiya ko'p asrlik tarixga ega u yil fasllari kabi tezkor ravishda o'zgarib borayotgan diyor bu yerda ming yillik an'analar bilan birga super zamonaviy texnologiyalar va turli madaniyatlarning fantastik qorishmasi ko'zga tashlanadi aslida yaponlar yetarlicha konservativ bo'ladilar ular o'zlarida kamgap sodda va mehnatkash odam timsolini aks ettirishadi yaponlar um, ularning tillarida ikki og'iz bo'lsa-da so'zlashishni bilgan odamlarni juda ham hurmat qilishadi ularning aytishlaricha yapon tilini o'rganish juda qiyin ish shu sababli uni o'rgangan odamni olqishlash zarur yapon tilidagi eng qattiq qo'yish so'zlari bizning tilimizdagi ahmoq tentak so'zlari ma'nosiga mos keladi yaponiyaliklar ahmoq so'zini baka xorijlik odamni gaidzin, amerikaliklarni esa baka gaidzin deb ataydilar yaponiyalik odamlar ovqat haqida gapirishni yaxshi ko'radilar ular o'zlari tanovul qilayotgan taomlarni muntazam ravishda muhokama qilib tamaddi vaqti ham ovqatning mazali ekanligini bir necha bor takrorlashadi ushbu so'zni aytmasdan uni yeyish esa madaniyatsizlik belgisi sanalar ekan yaponiyada delfin go'shti tansiq taom sanaladi undan turli sho'rvalar yaponcha kusiyaki, ya'ni salkam shashlik tayyorlanadi hattoki xom ko'rinishda ham iste'mol qilishadi delfinning go'shti juda shirin bo'lib baliq go'shti mazasidan keskin farq qilar ekan bu o'lkada to'g'ri ovqatlanish tartibiga juda katta e'tibor qaratiladi Haqiqatan ham yapon qizlari orasida semizlari juda kam dunyodagi eng sekin madonals aynan yaponiyada joylashgan yaponiyadagi restoranlarning hech birida choy chaqa degan gap yo'q yaponlar mijoz xizmat haqini to'lagani uchun ham uni sotuvchi darajasiga taqqoslaydilar yapon odamlari juda ham vijdonli bo'ladi bordiyu metroda hamyoningizni tushirib qoldirsangiz uni topilmalar bo'limiga tashlab ketishlari ehtimoli to'qson foizga teng yaponiyalik politsiya xodimlari shunchalar haqqoniyki ular uchun pora tushunchasi butunlay begona ayrim holatlarda esa arzimagan qonunbuzarliklar uchun biroz urushib qo'ygancha nari borsa tentakdeya koyib qo'yib yuborishlari ham mumkin tokio dunyodagi eng xavfsiz megapolis ekanligini bilasizmi bu yerdagi 6 yoshlik bolalar jamoat transportlarida mustaqil ravishda harakatlana oladilar yaponiyalik yigitlar juda uyatchan bo'lib ular uchun men seni sevaman deya dil izhori qilish juda katta jasoratdir shu sababli bu yerda ko'p holatlarda yigitlarga nisbatan qizlar birinchi bo'lib sevgi izhor qilishadi mamlakatdagi har uchinchi to'y savchilar tomonidan uyushtiriladi yaponlarni mehmondo'st xalq deb e'tirof etish qiyin ular kamdan kam hollarda uylariga mehmon chaqirishlari mumkin yaponlar haddan tashqari mehnatsevar xalqdirlar ular o'n besh o'n sakkiz soat tinimsiz holatda ishlashlari ham mumkin ekan ish joyiga o'z vaqtida kelish kechirilmas ayb sanaladi xodim o'z ish joyida belgilangan vaqtdan yarim soat avval hozir bo'lib turishi kerak yapon tilida karoshi degan atama mavjud bu haddan ko'p ishlash oqibatida vafot etish degan ma'noni bildiradi aynan shu sabab bilan o'lkada yiliga o'n ming nafar odam o'lim topadi yaponiyaning shimoliy shaharlaridagi barcha yo'laklarda qizdirish tizimi bor shu sababli qish faslida yo'laklar muzlab qolmaydi yaponiyadagi ko'chalarda soyabonlar solingan tuvaklarni ko'rishingiz mumkin agar yomg'ir yog'ib qolsa ulardan birini olib foydalanishingiz va ishlatib bo'lgach yaqin atrofdagi ana shunday tuvaklarning biriga solib qo'yishingiz mumkin yaponiya tarkibida 6800 ta orol mavjud bo'lib ulardan eng kattalari Hokkaido, xonsiyu Shikoku va sanaladi mamlakatda 100 yoshdan oshgan 50 ming nafar odam yashaydi o'lkadagi umr davomiyligi ko'rsatkichi dunyoda 1 o'rinda va 83.7 yoshga teng keladi mazkur mamlakat poyezdlari o'zlarining aniqligi bilan kishini hayratga qoldiradi ularning kechikishi yoki ertaroq kelishi belgilangan vaqtidan uzog'i bilan 18 soniyaga farq qilishi mumkin yaponiyada har yili 1.5 mingga yaqin zilzilalar bo'lib o'tadi mamlakat tarixidagi eng halokatli yer qimirlashi 2011 yilning mart oyida sodir bo'lgan oqibatda sunami yuzaga kelgan va 15869 nafar insonni o'limga duchor qilgan yaponiyadagi uy jonivorlari soni o'lkadagi bolalar soniga nisbatan ko'proq yaponiyadagi mobil telefonlarning 90% suvga nisbatan chidamlidir shu sababli undan hovuz va basseynlarda ham qo'rqmay foydalanishaverishadi yaponiyada to'rtburchak shakldagi tarvuzlar sotiladi bu kabi shakl ularni taxlash paytida rosa qo'l keladi yevropa mustamlakasi bo'lmagan dunyodagi 4 nafar zamonaviy mamlakat koreya Tayland, liberiya va yaponiya sanaladi qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling